Mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarildi. Bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatidan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Zero har bir murojaat ortida inson huquqi, uning manfaatlari yotadi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatiga kelib tushayotgan murojaatlar ham joyida o'rganilib, ularni tezkor hal etish choralari ko'rilmoqda. Hozir shu haqda. Senatning sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish qo'mitasida doimiy asosda ishlovchi senator Zumrat Bekatova vohamizda bo'lib, jismoniy va yuridik shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish yuzasidan sayyor qabul va ochiq muloqotlar tashkil etmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Mirishkor tumanida bo'lib o'tdi. Qabul jarayonida fuqarolar tomonidan ko'tarilgan ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy va tadbirkorlikka oid masalalar atroflicha ko'rib chiqildi. Eng muhim jihati murojaatlarning aksariyatiga joyida yechim topish choralarining ko'rilgani bo'ldi. Bugun mana qizimizni o'qish masalasida sayyor qabulga kelgandim. Menga amaliy yordam, qandaydir yordam kerak bo'lsa ko'rsatishlarini aytishdiki, men juda xursandman. Men bir oddiy bir fuqaro sifatida aytamanki, biz rozi. Mingdan ming rozi biz. Qolaversa prezidentimizga mingdan ming rahmat. Rahbarlarimiz uyma-uy, xonadonma-xonadon yurib, xalqni dardi, tashvishi, xalqni hattoki bir jajji farzanddan tortib keksa yosh onaxon otaxonlarni dardigacha tinglashadi. Muammo joyida hal bo'lyapti. Bunday zamonda yashayotganimdan, bunday vatanda yashayotganimdan men faxr iftixorga to'yaman. E'tiborlisi, fuqarolar tomonidan amaldagi qonunchilikni takomillashtirishga qaratilgan takliflar ham ilgari surildi. Ushbu tashabbuslar tegishli tartibda ko'rib chiqilishi va qonun ijodkorligi jarayonida inobatga olinishi alohida qayd etildi. Shuningdek, qo'shni tumanlarda, jumladan Kasbi tumanidan Senatga yo'llagan fuqarolarning murojaatlari ham tinglandi. Ular tomonidan ko'tarilgan masalalar mas'ul tashkilotlar vakillari bilan birgalikda o'rganilib, yechim yuzasidan aniq tavsiyalar berilib, tezkor va shaffof axborot taqdim etish zarurligi ta'kidlandi. Koson tumani fuqarolar tomonidan yo'llangan murojaat bo'yicha tegishli tartibda huquqiy tushuncha va takliflar berildi. Eng muhimi, bunday ochiq muloqotlar fuqarolar bilan davlat organlari o'rtasidagi ishonchni mustahkamlash, mavjud muammolarni tizimli hal etish hamda xalq manfaatlarini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi.